Kirsinlar momalaring. Sizlarni baxti kamollaring ko'rsinlar. Nasib bo'lsa, to'ylar qiling, to'ylarga bosh bo'lib yursinlar. Yonlarida biza yuraylik. Mana, Shohixajon, mana shunday kunlarga ham yetib qoldik. Hammalar katta kattagina bo'lib qolishi nasib bo'lsa. Qayerda bo'lsa ham boshlaringiz omon bo'lsin. Ustozimizni boshlari omon bo'lib, 100 yoshlardan oshib qariganda, nasib bo'lsa, nevaralarni bolalari "Katta buvijon, men sizga qarayman, qaydasiz, ammajon?" deb kelib, xursand bo'lib, mana shu uylaring to'lib toshib yotsin, ilohim, to'y qilsin. Hammasi zo'r bo'lsin, ilohim. Ana endi tarkacha olib kelib, bir muncha munchagina.